Voy, shunaqa ham ko'p sovg'a berishadimi? Opa. Qayerga shuncha sovg'ani? Hozir akam ko'rsa, o'ldiradi. Mohi, qattasan? Hozir, aka. Ha, aka. Bugun 14 fevral, bilsan-ku. Man sovg'a olmadim. Sanga kim sovg'a beradi? Anu Oydinga sovg'a nima bersam bo'ladi? Bilmadim, aka. Bitta o'yinchoqingdan ber, bo'pti. Yo'q, xonam dabdalasi chiqib yotibdi. Qach, Yo'q. Kim berdi bu o'yinchoqlarni sanga? Anaqa, aka, sizni o'yladim. Qarang, mana bunisi Matiga, mana bunisi Aziga, mana bunisi anu Gulsoda degani bor-ku, o'shanga. Rahmat, singlim. Ha. Yaxshi ham beribman. Qo'ygan, endi qayerga tiqaman? Tushunmadimmi? Man hech narsani bilmaydi deb o'ylaysanmi? Aka, man sizga hozir hammasini tushuntirib beraman. Nimani tushuntirib berasan? Kumushga sovg'a bermabsan-ku. Ha, mana, aka. Ma, rahmat, singlim. Xudo bir asradi-da. Cha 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 cha.